Men UAACJdanman, uylanmayotgan akasidan aziyat chekayotganlar jamiyatidan. Orzu havasim yo'q shekilli, akalar, to'g'risi. Shu qilmaganim o'zim sovchilikka bor, kuyov bola qadi ishlaydi. Ekvatorial Gvineyani prezidenti deb. Qizim baxtli degan nimasi bor? Shu xotini yo'q, xolos. Qolgan hamma narsa bor. Baxt ham eshikda turib, shunda kelsa bo'ldi. Hammasi bo'ldi. Ishonasizlarmi? Tezroq uylansin deb turib, otamni patinkasiga solmagan sabzavotim qolmadi. Sabzi u yoqda tursin, shakar olib qilib qo'ydim hali kuni. Yo'q. Гречка lar ham solib qo'yapman, bo'lmayapti. Bunday turib olib, men uylansam, bolali bo'lsam, jiyanlaringdan qasos olaman deyapsanmi mendan deydi. Men ashuni plan, men bo'zayman, u shunaqa narsani plan qilib shashiltiradigan. Men taksida ham chaqirib olib gaplashib o'tiraman aka bilan, biz bekarchi ekansiz deb turib. Siz uylaning, qiynayman, o'zim bilaman kimni qiynashni. Yo'q, uylansa orqasidan 12 sekunddan keyin men uylanaman. Точно aytyapman. Uylanadi 12 sekund men сразу. Muchali lapashmas, u to'g'rimi? Biz ham ana yura olmaymiz, u ana o'gay xotinimizni olib kelishimiz kerakmi? Официальный qilib, to'g'rimi? Tezda tezda uylansa nima bo'lar ekan?